Mamlakatimizning barcha hududlarida obod va faizli mahalla yurt ko'rki shiorasida umumxalq xayriya hasharlari o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirlarda mahallalarni obodonlashtirish, aholi punktlari, ko'p qavatli turar joylar atrofi, guzarlar, xiyobonlar, ziyoratgohlarni tartibga keltirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, 16-18 mart kunlari mahallamga 10 tup daraxt mening tuhfam shiorasida barcha turar joy mavzelari va mahallalarda iqlim sharoitiga mos hamda sug'orish tizimini hisobga olgan holda 11.7 million mevali va 6.1 million manzarali daraxt ko'chatlari ekilishi, tuman va shahar hokimliklari tomonidan 9443 ta mahallaga 200 tuqdan yer maydoni ajratilib, mahalla bog'i tashkil etilishi, 17846 gektardan ortiq maydon obodonlashtirilib, 19541 tonnadan ziyod chiqindilar chiqarib tashlanishi, 11745 kilometr uzoqlikdagi ariq va latoklar tozalanishi rejalashtirilgan. Poytaxtimizning eng yosh va navqiron hududi Yangi hayot tumanidamiz. Tumanning tashabbus mahallasi. Mahallaning nomiga mos tarzda bu yerdagi tashabbuskor aholi hamjihatlikda, bag'ri kenglikda mehr-oqibat ko'rsatish orqali bugungi umumxalq xayriya hasharida ham faol ishtirok etishyapti. 7100 dan ziyod aholi istiqomat qiladigan ushbu mahallada 30'dan ziyod zamonaviy, yangi namunaviy turar joylar barpo etilgan. Mana shu ko'p qavatli uylarning atrofi, bolalar maydonchalari, metro yo'li bo'ylab ketgan uzun yo'lak, mahalla guzari, xiyobonlarda obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda. Bilamizki, aynan yurtimizni obod, ko'rkam, fayzli qilishga sabab bo'ladigan bu hashar tadbirlari hisoblanadi. Aynan mana shu tadbirlarda mahalla aholisi, mahalla faollari, yoshlarimizning ishtirok etishi esa bu birdamligimizni, hamjihat bo'lishimizga undaydi. Umumxalq hashar doirasida yashil makon bahorgi ekish mavsumiga ham start berildi. Toshkent shahrida 600 mingdan ziyod daraxt va buta ko'chatlar ekiladi. Bu bo'yicha manzilli ro'yxatni ham qilganmiz. Ekologik vaziyatni yaxshilash Toshkent shahrida, yashillikni ko'paytirish. Har bir tumanlarimizda ekologik hokimlik bog'lari, yashil jamoat parklari yaratiladi. Mazkur hasharda mahallalar, aholi turar joylari, guzarlar, xiyobonlar, ziyoratgohlar, bolalar maydonchalarini tartibga keltirish, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, shuningdek aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini qo'llab-quvvatlashdek xayrli ishlar bajarildi. Toshkent viloyatining 1025 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida ham umumxalq xayriya hashari uyushqoqlik bilan tashkil etildi. Unda viloyatning 364 ming nafarga yaqin aholisi faol ishtirok etdi. Xususan Yangiyo'l tumanidagi Niyozbosh mahallasida ham obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari doirasida 5 ta ko'chaga shag'al to'kildi. Ehtiyojmand oilalarning uy-joylari ta'mirlandi. Irrigatsiya tarmoqlari tartibga keltirildi. Bo'sh yer maydonlarga mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, hasharning birinchi kunida Toshkent viloyati miqyosida 77 ming tub daraxt ekildi. 11 ta bog' barpo qilindi. 472 tonna maishiy chiqindilar tashib ketildi. Xorazm viloyati ahli ham umumxalq xayriya hasharda faol ishtirok etdi. Tadbirning birinchi kunida mavjud 531 ta mahallalarda obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlariga kirishildi. Masalan, Urganch shahrini kesib o'tuvchi Shovot kanali atrofidagi obodonlashtirish ishlarini olaylik. Bahovo, odamlar uchun sayilgoh hisoblangan kanal bo'yi atrofini tozalash uchun ommaviy hashar ishlarida yuzlab eldoshlarimiz ishtirok etdi. Umumxalq hashari bo'lib o'tayotir. Yine hammamiz, jamoamiz bilan, xalq bilan, mahalla bilan 4,5 gektar bog' tashkil qilindi. Piyodalar yo'laklari, yashil maydonlarda tozalash ishlari olib borildi. Umumxalq xayriya hashari Samarqand viloyatidagi 1026 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida ham uyushqoqlik bilan tashkil qilinib, unda 1 millionga yaqin samarqandliklar faol ishtirok etishdi. Ahamiyatlisi, hasharda qatnashganlarning yarmidan ko'pini yoshlar tashkil etadi. 130 kilometr ariq va zovurlar tozalandi. 100 ming tubga yaqin manzarali va 10 mingga yaqin mevali daraxt ko'chatlari, 12 ming tub gul ko'chatlari ekildi. Ota bobolarimiz toza joyga baraka bo'ladi deb ko'p aytadilar. Biz ham shunga amal qilgan holda o'zimizning turgan joyni toza tutib, obodonligiga qarab yurishimiz ham qarzimiz ham farzimizdir. Mahallamda 10 tup daraxt mening tuhfam degan shiori ostida o'zimiz daraxtlar ekdik. Bir so'z bilan aytganda, bugun yurtimizning har bir mahalla mehnat jamoasida o'zgacha shukuh hukmronlik qildi. Kimdir xazonlarni supursa, boshqa biri qo'liga ketmon olib, yerni yumshatdi. Daraxtlarga shakl berildi. Yo'l-yo'lakay ularga xormang deya lutf qilganimizda hamyurtlarimizning yuzlarida o'zaro mehru oqibat ifori yu bugungi qutlug' Ramazon oyi kunlaridan shukronalik va
tabassumni ko'raldik. Bugun mamlakatimiz bo'ylab o'tkazilgan umumxalq xayriya hasharida Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari ham faol ishtirok etdi. Xususan, Toshkent shahri Olmazor tumanidagi 100-sonli ixtisoslashtirilgan maktab internatida tashkil etilgan xayriya hasharida ham yurt himoyachilari tomonidan ko'kalamzorlashtirish va obodonlashtirish ishlari olib borildi. Mudofaa vazirligi tomonidan topshirilgan kitoblar, sport anjomlari va sovg'alar o'quvchi yoshlar uchun haqiqiy bayram tuhfasi bo'ldi. Namoyish etilgan konsert dasturi barchaga kayfiyat ulashdi. Albatta, qadimiy va azaliy qadriyatlarimizdan biri bo'lgan umumxalq xayriya hashari zamirida hamjihatlik, mehr-oqibat, xayr-saxovat va bunyodkorlik mujassam. Bu poytaxtimizdagi Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 101-sonli maxsus maktab internatida o'tkazilgan hashar jarayonida ham o'z aksini topdi. Bundan tashqari harbiy xizmatchilar tomonidan mehribonlik, saxovat, muruvvat uylarida xayriya tadbirlari o'tkazildi. Shuningdek, halok bo'lgan harbiy xizmatchilar oilalari holidan xabar olinib, ularning ro'zg'or uyumishlarida amal yordamlar ko'rsatildi. Toshkent viloyatining Parkent tumani Qiziltog' aholi yashash punkti. Qurolli kuchlar akademiyasining 300 nafar kursanti bu yerda bir kunning o'zida 5000 dona ko'chat ekishni rejalashtirgan. Mutaxassislar yordamida har bir ko'chat aniq o'lchamlar asosida ekilyapti. Bu kelajakda 5 gektar bog' yaratilishida muhim o'rin tutadi. Ta'kidlash kerakki, Mudofaa vazirligining barcha harbiy okruglari, harbiy qism va muassasalarida umumxalq xayriya hasharlari ko'tarinki ruhda tashkil etildi.